Bro. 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 Turkiyaga nima uxlayapsiz? Ustingizda o'zi hamma ketib bo'ldi samolyotdan. Biz qayerga keldik? Biz qayerdamiz? Bro, uyqusiramang, bro, bro, Italiyaga kelib bo'ldik. Italiya. U Italiya. U Italiya, Italiya, Italiya. Tumanli biron joy. Yo, Herobrine bor. Amal keyin tekshiramiz. Keting registratsiyaga. Uy, eshik ochib qolib ketibdi hamma. Qon ochib qolib ketdi. Ishchilar ishlamayapti-ku. Siz ko'p uxlayordingiz, men 2 soat qarab o'tirdim pashт, bilasizmi? Men uxlaganingizda уже hamma ketib bo'lgandir, asta chiqib ketamiz, уже hech qanday pullarsiz chiqib ketamiz, yo o'zi biletga pul to'laganmiz-ku. Bo'ldi, astagina chiqib ketaveramiz. Bo'ldi, hech kim ko'rmayapti. Battar pulimiz tejaladi va chiqib ketdik shaharga. Aytgancha sizni pulingiz bor? Sizga beruvdim. Ket. Menda menda pul yo'q ekan, hamma ketdik. Pul yo'q. Pul yo'q endi. Sizga beruvdimi? Men sizga qaytarib bergandim-ku. Samolyotga chiqishdan oldin sizga pul beruvdimi? Ammo qayerdan bilaman, uxlab yotgandim, men nima bo'lganini bilmayman. Nimaga menga berasiz? Ana u mayli ketdik. Yo'q, qayerga boryapsiz? Pulsiz qayerga boryapsiz? Miyamga asta borun. Qanaqalik pul yo'q bo'lishi mumkin? Ammo o'zim mana bu yerda o'zim tashlayman. O'zim tashlayman. Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie. To'xtang, to'xtang. Agarda yana shunaqa qiziqarli kontentlarni xohlasangiz, videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Albatta, faqat shu yo'l orqali bizlarning kanalimizga qo'llab-quvvatlashingiz mumkin. Endi nima qilamiz? Hacker, hamma pullarimiz yo'q. Bu shaharga nimaga Yo'qmi pul keldik? sizda bosmadi? Menda yo'q, men biror narsam yo'q mani. Yo'q, xudoga solib, короче. Hammasiga kulib qo'ydi. Bro, nima qilamiz endi? Bilmadim, nima qilamiz endi? O'zimiz tashlab yuboramizmi? Stop, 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 to'xtang. O'zim tashlab yuboraman bo'ldi. To'xtang, to'xtang, uzr, ko'rmay qolma, uzr, hozir ko'raylik. Bro, bu pul emas-da bu. 10 sent bu nima bo'ladi bu? To'xtang, ikkita dollarimiz ham bor ekan, ikkita sentimiz ham bor ekan. Taksiga pul topa olamizmi deb o'ylagan. U bu taksiga yetadi zo'rg'a. U qanday yashaymiz biron kvartira olib, qanday yashaymiz biz? Bir meni aralashtirmang. Mayli, qarang, bank bordir bu yerda ham, bir ikkita kreditga pul olib keyin to'lab turarmiz pulni. Birinchi bankdan pul olib. Ha, aytgancha bu odamlar yaxshi edi, Italiya odamlar yaxshi deb eshitgandim, deb eshitgandim. Yana to'g'ri bo'lib chiqsin ish qilib. Day ketdik, taksi izlaymiz, bankka borib qo'yishga. Bu shaharcha ham katta bo'lishi mumkin-da. Bro, bro, Yandex taksi qiling, Yandex chaqiring, bu yerda o'zi taksi topish qiyin-ov. Ha, Yandex, ha, o'zi. Man sim kartam pul qolmabdi. Ha, hozir, hozir. Men telefonim qayerda edi? Mana telefon. Ushlang. Alo. Yandex taksi qachon kelarkan? Ya, bilmadim endi. Soatdan beri kutib turamiz. U ana keldi. Day, day chiqamiz, chiqamiz, keyin, keyin, keyin. Kiring, kiring. Yaxshi. A few moments later. Wo, вообще uzoqlarga kelib qoldik. Bo'ldi, shu yoqami? Hacker bo'ldi, keldik. Mana brat, короче, pulis mana mana. Bo'ldi, mana shu yetadi, ha? Mayli, sog' bo'ling, brat. Va bo'pti, ana ketdilar. Ya, yaxshi odam ekan. Короче, bankka ham yetib keldik-da. Ha, da, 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 bro, mana o'sha bankka keldik, kiraylik, nimalar bor ekan. Mana yaxshimisiz, yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Xo'p, biza pul olgan kelgandik, kredit berib tura olmaysizmi? Men Italiya odamlari saxiy deb eshitgandim endi. Okey, короче, brat, eshiting, ya'ni eshitinglar. Короче, sizlarga 400 ming berib tura olaman. Bir oyda to'lamasanglar, ikki barobar qilib to'lashinglar kerak bo'ladi. Nima deyapti u? A, what the bro? Mayli, mayli. 400 ming dedimi? Kam emasmi? 400. Pulni qayerdan olsak bo'ladi pulni? O'ngdagi sandiqqa turibdi, o'ng tomondagi sandiqqa turibdi. Okey, okey. Aha, bo'ldi, bo'ldi. Sandiq. 400 ming, okey, ber. Kошелekka solib qo'ying. Bu kam-u. Nega kam? Bitta 3 ton olishga yetmaydimi? What the? Nima u? Normanda bo'la. Tushunmadimi? Urib majag'ingni chiqarib beraman, mana shu qo'limdagi miltiq ko'ryapsanmi? Rossiyskiy miltiqlardan biri bu. Tushunmadimi? Normanda bo'l. Bro, Bro, bro. O'tmadi-ku gapingiz. Ketdik bu yerdan, asta ketaylik. Tushirib qo'ying qo'lingizni. Mayli, o'sha payt tushiraman, buni olib tushirib bo'lmaydi hozir. Bo'l, endi uy sotuvchi joyga borishimiz kerak, to'g'rimi? Ha, qayerdan topamiz? Ketdik. Ketaveraylik, oldimizdan bironta odam chiqib To'xtang, biz har xil olishimiz kerak. Necha ming beramiz ana unga? 400 ming bor, $400 bor, ya'ni 400 ming deb hisoblasak ham, 400 ming bor. 350 minglarga olsak normali bo'ladi. Ha, to'g'ri. U ichib yeyish bor. Qornim hozir och qolib ketdi joyda. Men ana hamma ovqatni men o'sha samolyotning ichida yuvdim siznikini ham, siz uxlab qolganingiz uchun meni qornim to'q shu uchun. Qandaysiz, birodar, yaxshimisiz? Siz yaxshimi? Xo'p, siz italiyaliksiz, ha? Ey, da, da, da. Uy sotiladigan kompaniyani joyi qayerda, bilmaysizmi? Orqangizda turibdi. Shumi? Mana shumi? Ha, bo'ldi, rahmat, вообще kattakon. Alay sog' bo'ling. Xo'p, men ketaveraman unda. Bro, bro, to'xtang. Men hozir biron bitta ishim chiqib qoldi, o'zingiz kirib chiqib ko'ring, okey? Ha, bo'ldi, tushunarli bo'ldi. Xo'p, bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, yaxshimisiz, ishlaringiz yaxshimi? Va alaykum, keyin nima xizmat? Men sizni yoningizga normal joy sotib olish uchun kelgandim. Короче, $350 normal joy kerak edi. Polni abadiy beradiganda, masalan, har oy pulni to'lab bermaymiz, shunaqa. Короче, shunaqa uy kerak edi. Ha, demak sizga abadiy beradigan uy kerak, ha? Bizda bor, bizda bor. Shunaqa uy bormi? Ha, unda bo'pti, hozir men pul menda bor emas-di. Ha, hakerda qolib ketdi hozir. Haker qayerda edi? Tualetda yo'q. Haker! Ha, kirishim mumkinmi? Ha, hacker короче, hamma bo'ldi. Bo'ldi, yaxshi qo'ying. Bo'pti. Hacker. Qochib turing. Men ham bir hol ahvol so'rab chiqay. Brat, qanday? Yuribsizmi? Soqolli qalay? Ana uydagilar tinchmi? Boya xotiningiz ko'rib qoldi. Ya bo'lib. Xo'sh, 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 50 ming qaytdimi? 50 ming qaytdimi? Mana 50 ming joyda, вообще. Qo'lin o'tadi уже, ketdi KFCga. Короче, birinchi uyni ko'raylik qanday. Короче, mana bu yerda, mana bu orqa ko'chani, keyin chap taraf edi. Tushunchim bo'yicha bitta sariq uy. Bro, rangni bilasizmi? Yashil bo'lib ketdik. Mana bu. Demak, biz nima bu? Bu hali qurilayotgan yo'q. Bu yoqqa yuringchi bir. Au, lekin sarg'ish g'ishtlar bor degandi u. Bu yerda sariq uy yo'q-ku boshqa. Bu qaysi rang bu? Qizil rang demak. Qizil rangli uy degandi, короче. Mana shu biz aldashibdi $350. 350 ming. Ichini ko'raylik. Eshik ham har xil. Yo'q. To'xtang, men qornim ochib qoldi. Yemaymi? What? Nimadan qolgan narsa yeb keladi? To'xtang. Nima deyapti? Zo'rg'a bo'lib ketadi. Bo'lmayotgan. Bro! Mebel topdim, mebel topdim. Bitta joy qo'yib qo'ying, bitta. Iye. Yes, yes. Mana KFCga ishlataverasiz. Rahmat, bro. Bo'pti, sizni tanimayman. Qayerga ketdingiz? Bro, mana olib qara, ikkita har xil eshik, cringe-ku bu. Yo'q. Yo'q. Agarda mana bu ishlasa, demak bitta narsani maslahat qilishimiz kerak. Uyni ichida qilamiz, tashqari. Uyda ichida qilamiz. Yo, bro, to'g'ri, to'g'ri. Uyda ichida qilamiz degan yo'q. Yo, uyni ichida suhbatlashamiz. Birinchi rejamiz bizani ishlash, pul topish, ya'ni har xil yo'llarda, masalan, ishlar вообще juda ham ko'p. Xohlagancha ishlash. Ikkinchi plan qornimizni to'ydirish. Sizning taktikangiz. Bugun $50 yana ishlashimiz kerak. Tushunarlimi? Yes, uchinchi plan ham bor, bro. Uchinchi Uni plan nasos uyni ham to'g'rilashimiz kerak. Au, 1 bilan 2 bo'lgandan keyin. Da? Yana bitta uni, Siz kravatda yotasizmi? Men kravatda yotaman. Nima, men yerda yotamanmi? Bro, men o'tirib uxlolmayman.